Samarqand viloyati bo'yicha hozirda 104.624 nafar nogironligi bo'lgan fuqarolar bo'lib, shundan 16.722 nafar nogironligi bo'lgan shaxslar turli tashkilot va muassasalarda ish faoliyati bilan band hisoblanadi. Davlatimiz rahbari tomonidan joriy yilning 20-fevral kuni o'tkazilgan yig'ilishida bergan topshiriqlariga asosan, hozirda Davlat xizmatini rivojlantirish agentligi Samarqand viloyat filiali, Ijtimoiy himoya milliy agentligining Samarqand viloyat boshqarmasi hamda Samarqand viloyat budjet tashkilot va muassasalari bilan hamkorlikda hozirgi davrga qadar 523 vakant lavozimlar uchun tanlovlarga e'lon berilgan. Hozirda Samarqand viloyati bo'yicha budjet tashkilotlari va muassasalariga Davlat xizmatini rivojlantirish agentligining Vacancy Argus UZ platformasi orqali 559 ta nogironligi bo'lgan shaxslar turli lavozimlarga ishga qabul qilindi. Nogironligi bo'lgan fuqarolar uchun qulaylik yaratish maqsadida Davlat xizmatini rivojlantirish agentligining Vacancy Argus UZ platformasida tashkilot va muassasalar tomonidan alohida tanlovlar e'lon qilinmoqda. Yana bir qulaylikni alohida aytib o'tishimiz joizki, nogironligi bo'lgan fuqarolar uchun e'lon qilingan tanlovlarda tanlovning test bosqichi bo'lib o'tmaydi. Nogironligi bo'lgan fuqaro mavjud vakant lavozimga hujjat topshiradi va malaka talabi mos oliy ta'lim yoki ta'lim muassasalari to'g'ri keladigan bo'lsa, keyingi bosqichga, ya'ni suhbat bosqichiga to'g'ridan to'g'ri o'tkaziladi. Fuqarolardan yagona talab faqatgina OneID platformasida ro'yxatdan o'tib, shaxsiy kabinetini ochgan bo'lishlari va Vacancy Argus UZ platformasini kuzatib turishi hamda fuqaroga ma'qul kelgan mutaxassislik malakasi yetarli bo'lgan lavozimga hujjat topshirishi, suhbat jarayoniga puxta tayyorgarlik ko'rishi talab etiladi.